Salom dostlar, sizler bilan Uz Android. Bugün biz sizlarga juda ham qiziqarli va kerakli bo'lgan programmalardan yana birini ko'rsatib o'tamiz. Ushbu programma orqali siz avtomatik montaj qilishingiz mumkin videolarni, suratlarni. Hozir sizlar bilan birgalikda ushbu programmani ko'rib chiqamiz. Xo'sh, programmani ochamiz. Programma ochganimizdan so'ng xuddi mana shu ko'rinishda bo'ladi. Siz istalgan birorta bir effektni tanlashingiz kerak bo'ladi va bu yerdan ko'rib turganlaringizdek, 4 ta suratni qo'yganingizdan so'ng avtomatik tarzda xuddi mana shunaqa qilib sizga montaj qilib beradi. Bemalol saqlanib qolishingiz mumkin bo'ladi. Bundan tashqari, videolarga subtitr qo'yishingiz mumkin, ya'niki videolardagi yozuvlarni ham qo'yishingiz mumkin. Mana ingliskini tanlaymiz va tasdiqlash tugmasini bosamiz. Biroz vaqt kutib turamiz, bizga videodagi so'zlarni yozuv shaklida keltirib beradi. Ko'rsatib beradi, ya'niki videoning o'zida. Ko'rib turganlaringizdek, xuddi mana shu tarzda siz videolaringizga so'zlarni ham qo'yishingiz mumkin, ya'niki videodagi so'zlarni mana shunaqa birin-ketin videoga chiqishini xo'sh saqlanib qilib olishingiz mumkin bo'ladi. Juda ham ajoyib programmalardan biri. Ushbu programmani boya aytib o'tganimdek, bizning veb-saytimiz uzandroid.uz saytidan yuklab olishingiz mumkin. Video tagida linkini qoldiraman. O'sha yerdan o'tib, ushbu programmani bemalol yuklab olishlaringiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, ko'pchilik tushunmagani sababli programmani qanday qilib yuklash mumkinligini ko'rsatib o'taman. Mana bu videoni tagidagi nuqtachani bosamiz va bu yerda mana SketchUp programma deb yozilgan o'shani to'g'risidagi yozuv, kuk yozuvini ustiga bosish orqali biz ushbu programmani SketchUp qilib olishimiz mumkin. Google Chrome'ni tanlaymiz bu yerdan yoki boshqa birorta brauzerni tanlab, o'sha saytga o'tgandan so'ng bu ushbu saytdan bemalol yuklab olishlarimiz mumkin bo'ladi.